Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ama bat. Elbette İslam birinci pahlıkka kurulgen. At-tahur, şatrul iman. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin bu hadisleri tozalik, poklik, imonning yarmini egallaydi, bir bo'lagini egallaydi degan so'zlari bor. Chunki inson qanchalik pok bo'lsa, qanchalik toza ozoda bo'lsa, avval qalbi, aqidasi pok, undan keyin tashqi tomoni pok, kiyimlari ham pok bo'lsa. Vasiyabaka fatahhir. Qur'oni Karimda Alloh taolo va taolo Hazrat payg'ambarimizga aytadiki, kiyimlaringizni pok qiling. Hazrat payg'ambarimizga aytilgan bu so'z, butun ummati Muhammadga aytilgan, butun insoniyatga aytilgan so'z. Kiyim pok bo'lmasa, u pok bo'lmagan kiyim bilan ibodat qilib bo'lmaydi, namoz o'qib bo'lmaydi. Shuningdek, inson o'zini ham pok saqlashi kerak. İslomda bir qancha tadbirlar ko'rsatiladi. Mana buni pok qilish kerak, mana buni pok qilish kerak. Inson o'zining qo'lini pok qilish kerak, badanini pok qilishlik kerak, yurish-turishini pok qilishlik kerak, joyini pok qilishlik kerak, kiyimini pok qilishlik kerak, hovlisini, turar joyini pok qilishlik kerak, ishxonasini pok qilishlik kerak, toza ozoda qilishlik kerak. Bular hammasi iymondan. O'sha iymonli kishi hamma vaqtda pok kishida iymon bo'ladi. Iymon egasini jannatga birga olib kiradi. Bu ham hadislarda Hazrat Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning so'zlarida aytilgan gaplar. Mana hozir televizorlarda, matbuotlarda katta-katta chiqishlar bo'lyapti. Ko'rsatuvlar bo'lyapti. Tavsiyalar bo'lyapti. Ya'ni har bir kishi o'zini pok tutishligi, ya'ni qo'lini hamma sovunlab yuvishlik. Bu poklikka. Hamma mikroblar bo'lsin, boshqa narsa bo'lsin, o'sha sovunlab yuvganda ketadi. Yo'inki mana bu kiyimda yoqalarni, ayniqsa pok saqlashlik. O'sha yoqada gap katta. Mana shu yoqadan ko'p narsa tarqaladi. Shu yoqani pok qilib yurishlik, ozoda qilib yurishlik, kiyimlarni yana alisha dazmollab qilib yurish. Dazmol ham o'sha issiqligi bilan mikroblarning ketishiga bir sabab bo'lar ekan. Uni tozalab yuvishlik mana hozir yuvishdagi vositalar ko'payib ketdi. Hali kir yuvish sodasi deymiz, sovunlar deymiz. Bularni qo'shib turib yuvsa kiyimlarni, yaxshi qurissa, yaxshi dazmol qilsa, uni kiysa inson o'zi o'zgacha bir yengil bo'ladi. Inson pokiza bo'lganda faqat badanni emas, o'sha tishlarni ham toza qilishligi. O'sha o'tirganda odamlar bilan, o'sha mu'min kishining, musulmon kishining kishidan biron kishi ozor topmasligi kerak. Na og'zidan, na badandan, na boshqadan. Mana shunday poklikka qurilgan bizning dinimiz. Imom domlalarimizga ham tavsiyalarimiz shundan iborat bo'ladi. Ular targ'ib qilishlik kerak. Imom domlalarimizning so'ziga odamlar quloq soladi, unga ergashadi. Bu ishlar yana yaxshi davom bo'lib boraveradi. Alloh taborak va taolo o'zi yurtimizni mana hozir butun dunyoda mavjudiyatgan vabo mana shulardan o'zi hibsi himoyada asrasin. Parvardigor o'zi hibsi himoyada asraydi. Harakatga barakat degan bir narsa ham bor. Insonlar o'zini o'zi toza ozoda tutsa, o'ziga e'tibor bersa, bunday narsalarni Alloh uzoq qiladi. O joylarga yaqinlashtirmaydi. Biz juma namozlarimizda ham duolar qilyapmiz. Besh vaqt namozlarimizda ham duolar qilyapmiz. Amru ma'ruflarda ham duolar qilyapmizki, bunday ofatlardan O'zbekistonni Alloh taborak va taolo shu jumladan butun dunyoni o'zi asrasin. Go'zal yurtimizni yanada ham taraqqiyotiga taraqqiyot qo'shsin deb duolar qilamiz.